Bismillahirrahmanirrahim. El-Kavlul Mufid. İkinci ayet. Ve kavluhu innemel mu'minûne lezîne izâ zükirallâhu ve cilet kulûbuhum. Enfal Suresi ikinci ayet. Elbette hakiki mu'minler şundaki kişiler ki Allah zikir kılıngende kalbi titregenlerdir. Allah zikir kılıngan vaqtda qalbi titragan insonlar, mana shular haqiqiy mu'minlardir deb Alloh subhanahu va taolo xabar beryapti. Demak, Alloh taoloning ta'kidlab turib innamal mu'minun, albatta ular mu'minlardir deb ta'kidlab aytgan darajasiga ega bo'lishligimiz uchun mana shu sifatga ega bo'lishligimiz kerak. Alloh zikir qilinganda qalblarimiz titraydigan darajaga mana shunday bir kayfiyatga maqomga yetsak, o'shanda biz haqiqiy mu'minlar bo'lgan bo'lamiz. Sharhi al-ayatu saniyatu qawluhu ta'ala innamal mu'minun. Ikkinchi oyat Alloh taolaning mana shu so'zidir. Haqiqiy mu'minlar innama adatu hasrin, innama hasr odatidir, ya'ni chegaralaydigan kalimadir. Wal hasru huwa isbatul hukm fil mazkuri va nafyuhu amma adahu. Va hasr chegaralamoq degani esa hukmni zikr qilingan narsaga isbot qilishlik va undan boshqasini nafi qilishligidir. Ya'ni shu oyatda zikr qilingan kishilargina mu'minlardir, boshqalar mu'minlar emas deyapti. Val ma'na mal mu'minuna illa haula. Demak, oyatning ma'nosi shunday bo'libdiki, bulardan boshqa hech kim mu'minlar emas. Va zakarallohu fi hazil ayati va ma ba'daha xamsata awsafin. Alloh taolo bu oyatda va bu oyatdan keyingi oyatlarda 5 ta sifatlarni zikr qildi. Ahaduha shu sifatlarning bittasi qawluhu ta'ala allazina iza zukirallohu vajilat qulubuhum. Ular shunday insonlarki Alloh zikr qilinganda ularning qalblari titradi. Qalblari titragan kishilardir. Ay xofat lima fiha min ta'zimillahi. Ya'ni qalblar qo'rqdi. U qalblarda Allohning ta'zimi bo'lganligi uchun. Misal uzalik buning misoli rajulun hamma bi ma'siyatin. Bir kishi bir ma'siyatga himmat qildi. Ya'ni bir gunoh qilmoqchi bo'ldi. Fa zakarallohu aw zukkira bihi. Bu odam birdaniga Allohni esladi yoki bunga eslatildi. Va qila lahu ittaqillah va unga Allohdan qo'rqgin deyildi. Fa in kana mu'minan فَإِنَّهُ سَيَخَافُ. Agar bu mu'min kishi bo'lsa, albatta tezda Allohdan qo'rqadi. وَهَذَا هُوَ عَلَامَةُ الْإِيمَانِ. Mana shu iymonning alomatidir. Haligi g'or ashablariga o'xshab, g'orga kirib ketgan 3 ta odamdan bittasi zino qilmoqchi bo'lganda butun imkoniyat bor edi. Qiz Allohdan qo'rqgin deydi, qalbi titradida zinoni tark qildi. Qizga bergan pulini ham tark qildi. Ya'ni mu'min kishi Allohni eslaganda yoki eslatilganda qalbi titrab, har qanday gunohni tark qiladi. Al-wasfu sani ikkinchi sifat qawluhu ta'ala. Alloh taolaning mana shu so'zidir. Va iza tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Va ularga Allohning oyatlari tilovat qilinganda oyatlar ularni iymon e'tiboridan ziyoda qildi. Ya'ni iymonlarini ziyoda qildi. Qarang, oyatlar iymonni ziyoda qilyapti. Shuning uchun oyatlarni ko'p o'qishlik kerak, shuning uchun Qur'on va hadisdan ko'proq mashg'ul bo'lishlik kerak. Qur'on va hadisdan qanchalik mashg'ul bo'lsa, shunchalik iymoningiz ziyoda bo'laveradi. Shunchalik iymoningiz baquvvat bo'laveradi. Qur'on va hadisdan qanchalik uzoqlashsangiz, shunchalik iymon zaiflashib ketaveradi. Qanchalik taqvodor bo'lsangiz ham, qanchalik katta olim bo'lsangiz ham. Chunki mana Alloh aytayapti va iza tuliyat alayhim ayatuhu va ularga Allohning oyatlari tilovat qilinganda zadatuhum imana ularni iymonini ziyoda qildi. Ay tasdiqan va imtisalan. Ya'ni mana shu oyatlarni tasdiq qilib va bo'yinsungan holatda. Oyatlarni o'qigan sari tasdiq qilasiz, bo'yinsunasiz, bilmagan narsalaringizni bilasiz, unutgan narsalaringizni eslaysiz. Va fi hadza dalilun ala anna al-insana qad yantafi'u bi qira'ati ghayrihi aksara mimma yantafi'u bi qira'ati nafsihi.
Endi mana shu narsada dalil borki, inson ba'zan boshqasining qiroatidan ko'proq manfaat oladi. O'zini qiroatidan manfaat olgandan ko'ra. Ya'ni o'zingiz Qur'on o'qib turib manfaat olgandan ko'ra boshqasining qiroatidan ko'proq manfaat olasiz. Ya'ni muzokara, mudorasaning foydasi shu. Hozir ko'pchilik musulmonlarni shayton aldab qo'ygan yeri shuki, men dinni o'rganmoqchi bo'lsam, mana tafsirlar hamma tilga tarjima qilingan bir tafsirni sotib olaman, har kuni uyda 2 soat ajratib o'qib olaveraman. Kuniga 30 sahifani o'qib tashlayapman, sharhlatib. Bir necha oyda bitirib qo'yaman xolos. Hadislar ham shunday. Bir pasda bitirib qo'yaman. Bir oyda 10 ta aqida kitobini bitiraman. Hamma kitobni bitirdi. Ammo nimani tushundingiz, bo'mbo'sh. Juda oz narsani tushungan. Lekin mudorasa, bir-biridan eshitishlik, dars olishlik, muzokara qilishlik, buni barakati nihoyatda katta. Ya'ni o'zimizga ham ko'p shunday talabalar keldi. Xususan turkiyalik talabalar. Kelishadi, din o'rganmoqchimiz deb. Arabcha o'rganasizmiz, siz yo'q deydi. Arabcha o'rgangani vaqtimiz ham yo'q, qo'limizdan ham kelmaydi. Va qanday qilib dinni o'rganamiz? Desam, arabcha, turkcha kitoblardan. Ammo ayni turkcha kitoblardan bo'lmasam, namozni o'rgatadigan bir kichkina kitobni olib keling. Desam, aytadi, "Kim men uni yarim soatda o'qib qo'yaman-ku" deydi. Olib keling, shundan boshlaylik. Ki o'shandan boshlaymiz. Bir sahifasini dars beraman, bir haftada tayyorlasha olmaydi. Hayron qolasiz. Biz buni yarim soatda o'qib qo'yandik-ku buni deydi. Shuncha gap bor ekanda buni ichida deydi. Sharhlatib o'qiganligi uchun hech narsani tushunmagan. O'zi kichkina kitoblarda ham ilmiy narsalar zikr qilingan. Kama amara ar-rasulu sallallohu alayhi va sallam Abdulloh ibn Mas'udin an yaqra alayhi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Abdulloh ibn Mas'udni Rasulullohga Qur'on o'qib berishlikka amr qilganlaridek. فقال كيف اقرا عليك وعليك انزل ابن مسعود تواضو qilib odob qilib aytdiki qanday qilib sizga Qur'on o'qib beraman va holanki bu sizga nozil qilingan-ku dedi. فقال اني احب ان اسمعه من غيري payg'ambarimiz alayhisalom aytdilar albatta men Qur'onni o'zimdan boshqasidan eshitishligimni yaxshi ko'raman. فقرأ عليه من سورة النساء حتى بلغ قوله تعالى. Shunda Ibn Mas'ud payg'ambarimiz alayhisalomga Niso surasidan o'qib berdilar, hattoki mana shu oyatga keldilar, 41-oyat. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Har bir ummatdan guvoh keltirganimizda va seni bularga guvoh holatda keltirganimizda qanday bo'ladi? Degan oyat kelganda, ya'ni qiyomat kunida payg'ambarimiz alayhisalomning insonlarga guvoh bo'lishligi, ya'ni haqni yetkazganligi to'g'risida. Odamlar, biz bilmabmiz, bilganimizda amal qilardik, deyap turganda payg'ambarimiz alayhisalom yetkazgan edik-ku. Hamma narsani bilardilaringiz, hamma narsani bilganliklaringizga biz guvohmiz, deydigan kunda qanday bo'ladi? Degan oyatni zikr qildilar. Qala hasbuk. Payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki, yetar dedilar. Yetarli dedilar. Fa nazartu fayza aynahu tazrifan. Ibn Mas'ud aytadiki, qaradim dedi. Demak, undan oldin payg'ambarimizga qaramayap turdi. Odob qilib yerga qarab Qur'on o'qiyap turdi. Rasulullohga qaradim, qarasam ikkala ko'zlaridan ko'z yoshi oqyapti. Qattiq yig'layap turdilar. Qarang, payg'ambarimiz alayhissalom Qur'onni eshitib yig'layaptilar mana. Biz o'zbeklarga qancha Qur'on o'qisangiz, baribir yig'lamayman deb turaveradi. Al-Wasfu Salis, 3-chi sifat, qavluhu va ala robbihim yatavakkalun. Va ular faqatgina o'zlarining Robbisiga tavakkul qiladilar degan sifat. Ayatamiduna alallohi la ala g'oyrihi. Ya'ni ular Allohgagina suyanadilar, Allohdan boshqasiga emas. Va huma azalik ya'maluna al-asbab. Va hazo huwa shahid. Va ular shu bilan birgalikda sabablarga ham amal qiladilar. Ya'ni yuqorida aytdik, tavakkul degani sabablarni tark qilishlik degani emas. Va tavakkul degani sabablarga yopishib olishlik ham degani emas. Allohga suyangan holatda sabablarni ishlatishlikdir. Mana shu mana shohid dalil.
Yani bu ayet bu yerde zikir kılınganlığının sebebi mana şu ayettir. Ve ala rabbihim yetevekkelun. Karin tevekkül kelimesi kelyapti. Al-vasfu rabi'a turdun sıfat kavluhu allazine yuqimuna salata. Ular namazını kaim kıladigan kişilerdir. Ayyatuna biha mustaqimatan kamilatan. Yani ular namazını kamil halette, müstakim halette, en doğru halette keltiradigan namaz ibadetini ada kıladigan kişilerdir. Vessalatu ismi cinsin teşmelul feraide ve nevafil. Namaz degan kelime ismi cinistir. Yani cinsinin ismidir. Bütün farzlarını ve nafillerini uzun içi alırdı. Namaz degen de namaz deyilingen bütün ibadetlerini uzun içi alırdı. Al-vasful hamis beşinci sıfat kavluhu ve mimma razaqnahum yunfikun. Ve biz ularga rızk kılıp bergen nesleden infak kıladılar. Sadaka beradılar. Allah diyor da sarflediler degen sıfat. Min littabaizi. Min bazileşlik üçündür. Ve min ma razaqnahum. Ularga rızk kılıp bergen nesnelerimizin bazısını. Feyekunullahu yemdahu men enfaqa ba'da malihi la kullahu. Şundur kılıp Allah Ta'ala malının bazısını infak kıyı adamını mahtayıp durgen bulu yaptı. Malını hemmesini mez. Hani malını bazısını infak kılıçlıydı Allah Ta'ala mahtayıp. Ev tekunu li beyanil cins ya ki min cinsinin beyanı için buladı. Feyeşmelu essene men enfekal ba'de ve men enfekal külle. Eğer min beyaniye buladıgen buse unda malının bazısını infak kıyan ve hemmesini infak kıyanlarına maktabını uzun içine aladı. Ve sevabu enneha li beyanil cinsi ve tuğurrak ise min cinsinin beyanı üçündür. Ve enne men enfekal kulla yedhulu fissene ize tevekkel ala Allahi Teala fi en yerzukahu ve ahlehu keme fe'lehu Ebu Bekir. Ve elbette malının hemmesini infak kıyan adam elbette bana bu maktabının içine kiredi. Eğer o'ziga va ahliga Alloh taolo rizq berishligi to'g'risida Allohga tavakkul qilsa. Abu Bakr roziyallohu qilganlaridek. Abu Bakr roziyallohu molining hammasini Alloh taolo infoq qildilar. Ya'ni shayx to'g'rog'i shu deyaptilar, lekin to'g'rog'i ba'zilash uchun bo'lganligidir. Nimaga? Chunki molining ba'zidan infoq qiladilar desiz. Yani bazısını bergende Allah Teala mahtayıp durgen bu ise hamasını bergende elbette köprağı mahtaydı. O batarikayı avla malum buladı. Lekin eğer mindin biz bayanı yedip o şey malının Allah Teala biz rızkılı bergen neselerinin hamasını infak kıladılar desiz bunda cüde köp kişiler bu ayetlerine kirmeye kaladı. Karın şeyh hameti yaptı. Hatta sahabalacı da keme fe'alehu Ebu Bekir diyordu. Kime fe'alehu sahabe deme yaptı ki, sahabeler kıyandık deme yaptı ki, sahabeler diyem hemesi, ya ki köpçülüğü, ya ki ekseriyeti malının hemesini infak kılmasıdır, bazısını infak kılırdı. Ebu Bekir malını hemesini infak kıldı, daim emmesidir bu, bazen idi. Şunun için onu bazileştik için teb'iz diyenlikimiz efzal buladı. Bu mesela köpçülüğü kirmeye kaladı. Ve şeriyette farz kılıngeniyem şu, malda kırgıdan biri biriladı. Bundan ki sünnet bugün, vacib bugün, müstehab bugün haletler var. Yani bir arta yerde Allah Ta'ala ya ki Resulullah malımızı hemen infak kılıçlıkla büyürmeyen. Ebu Bekir kıyandı hem uzu kıldı. Resulullah büyürgeni yok. Hemen hepkidigeni yok. Ama inkâne ahluhu fi hacetin ev kânel munfeku aleyhi leyse bi hacetin mehsetin testezzum infakal mâle kullihi fele yendag'i en yunfika mâlehu kullahu. Lekin malını hammasini infoq qiladigan odam ahli bir ehtiyoji bo'lsa yoki infoq qilinayapti turgan odam shu molining hammasini infoq qilishligini lozim tutadigan lozimiy bir ehtiyojda bo'lmasa molining hammasini infoq qilishligi yaxshi bo'lmaydi. Ya'ni siz molingizni hammasini infoq qilmoqchisiz, lekin ayolingiz, bola-chaqalaringiz, ota-onangiz yoki kichkina ukalaringiz infoqqa muhtoj. Hammasini olib chiqib bersangiz ular qiynalib qolishadi. Unda joiz emas. Yoki siz masalan Zayd degan odamga molingizni hammasini bermoqchisiz, ammo Zayd mahallani mo'safiti, mahallani kattasi, raisi. Sizning infoqingizga ehtiyoji yo'q.
Yoki oddiy bir odamda kun o'tib turgan odam. Molingizni hammasini berganingizni unga ta'siri yo'q unga. Bunday holatda yaxshi emas molining hammasini berishlik. Matn 3-chi oyat. Va qawluhu ya ayyuhan nabiy hasbukallohu. Anfal surasi 64-chi oyat. Alloh taolo aytayaptiki, ey payg'ambar, Alloh senga yetarlidir. Hasbuka senga yetarlidir. Allohu Alloh taolo. Alloh taolo payg'ambarimizga shunday to'g'ridan to'g'ri xitob qilib, ey payg'ambar, senga Alloh taolo yetarlidir, deyapti. Va bu xitob bizga ham tegishli, qiyomatgacha keladigan har bitta mu'minga tegishliki, Alloh senga yetarlidir. Alloh taolo har bittamizga yetarlidir hamma sohalarda, bütün masalalarda. Sharh al-ayatu salisatu qawluhu ta'ala. 3-chi oyat Alloh taolaning mana bu so'zi, ya ayyuhan nabiy, ey payg'ambar, al-murodu bihi ar-rasul sallallohu alayhi va sallam. Bu yerda nabiydan maqsad, murod albatta Muhammad sallallohu alayhi va sallamdir. يُخَاطِبُ اللَّهُ رَسُولَهُ بِوَصْفِ النُّبُوَّةِ أَحْيَانًا وَبِوَصْفِ الرِّسَالَةِ أَحْيَانًا. Alloh taolo o'zining rasuliga ba'zan payg'ambarlik sifati bilan, ba'zan rasullik sifati bilan xitob qiladi. فَحِينَمَا يَأْمُرُهُ أَنْ يُبَلِّغَ يُنَادِيهِ بِوَصْفِ الرِّسَالَةِ. Alloh taolo payg'ambarimizni biror narsani tabliğ qilishligi, yetkizishligiga buyurmoqchi bo'layapti turganida risolat rasullik sifati bilan nido qiladi. Va amma fil ahkamil xossa, lekin xususiy hukmlarda esa rasulullohning o'ziga tegishli bo'lgan masalalarda fal g'olibu an yunadiyahu bi wasfi nubuwa. Ko'pincha payg'ambarlik sifati bilan nido qilishligidir, xitob qilishligidir. Qarang, g'olib deyapti. Ya'ni bu qoidaga kulli emas. Boshqalarga tegishli masala bo'lsa, illoki rasul deyishligi, faqat o'ziga tegishli bo'lsa illoki nabiy deyishligi qoidaga kulli emas. Ko'pincha shunday bo'ladi. Qola ta'ala, masalan Alloh taolo Tahrim surasi 1-oyatda aytayaptiki, "Ya ayyuhan nabiy, lima tuharrimu ma ahallallohu lak?" Ey payg'ambar, Alloh taolo senga halol qilgan narsani nima uchun harom qilasan? Payg'ambarimiz alayhisalomning ayollarning o'rtasida ixtilof bo'lgan edi. Shu ixtilof sababidan ixtilofga sabab ikkita rivoyat bor. Biri asal. Asal ayollarning o'rtasidagi ixtilofga sabab bo'lganligi uchun payg'ambarimiz alayhisalom bundan keyin asal yemayman dedilar. Shunga Alloh taolo bu oyatni nozil qildiki, nimaga Alloh taolo halol qilgan narsani harom qilasan? Qayt bu so'zingdan dedi. Ikkinchisi, payg'ambarimiz alayhisalom joriyasini, o'zining joriyasini jimo qilgandilar. Shunga ayollari, ya'ni hur ayollari ba'zilari o'rtasida ixtilof chiqdi. Shunda payg'ambarimiz alayhisalom shu joriyani jimo qilmaslikka qasd qildilar. Shunda Alloh taolo aytdiki, "Nimaga sen Alloh senga halol qilgan narsani harom qilasan?" deb payg'ambarimizni man qildi. Qarang, Alloh taolo halol qilgan narsa halolligicha qolish kerak. Hatto payg'ambarda ham haqqi yo'q uni hukmini o'zgartirishlikka. Va qala ta'ala, va yana Alloh taolo Taloq surasi 1-oyatda, ya ayyuhan nabiy iza tallaqtumun nisaa, ey payg'ambar, ayollarni taloq qilganlaringizda dedi. Payg'ambarimiz alayhissalom ayollarni taloq qilmoqchi edi yoki taloq qilgan edi. Shuning uchun Alloh taolo aytayaptiki, ayollaringizni taloq qilmoqchi bo'lganlaringizda deb keyin taloq masalalarini tushuntiryapti. Va nabiy fa'ilun bi ma'na maf'il yoki maf'al. Nabiy fa'il vaznidadir, ya'ni nabiyun bo'lib keyin idg'om bo'lib nabiyun bo'lib ketgan, bo'lmasam nabiyun bo'ladi. Maf'al vaznida, ya'ni maf'alning ma'nosidadir, ya'ni ayni fathali yoki maf'il ma'nosidadir, bikasiha ayni fathali bo'lib, ay munba, ya'ni munba'u, ya'ni xabar beriluvchi yoki munbi'u, xabar beruvchi. Fa rasul sallallohu alayhi va sallam munba'u min qibalillahi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Alloh tarafidan xabar beriluvchidir. Ya'ni Alloh taolo u kishiga xabar beradi.
va munbiun li ibadillahi va Alloh tarafidan kelgan xabarlarni esa Allohning bandalariga, qullariga xabar beruvchidir. Qauluhu hasbukalloh. Alloh senga yetarlidir degan so'zi ay kafika. Ya'ni senga kifoya qiluvchidir degani. Kafi ism fa'il bo'lyapti. Val hasbu al kafi. Hasbu degani mastar bo'lgani bilan kafi degan ma'nodadir, ism fa'il ma'nosidadir. Va minhu qawluhu a'ta dirhaman fa hasbu. Yoki fa hasba. Dirhamni berdi, xalos degandek. Shu yerda dirhaman kafiyan degan ma'noda. Yetarli dirham berdi degan ma'noda. Va hasbu xabarul muqaddam. Ya'ni ya yuhannabi hasbukallohu deganimizda hasbu xabari muqaddamdir. Va lafzul jalalati mubtada'un muakhkharun. Alloh kalimasi esa mubtada'i muakhkhardir. Val ma'na mallohu illa hasbuka. Ma'no esa Alloh taolo senga yetarli bo'luvchidan boshqa narsa emas. Va yajuzul aksu teskarisi ham bo'lishi mumkin. Ay antakuna hasbu mubtada'an va lafzul jalalati khabarahu. Ya'ni hasbuka mubtada bo'lib Alloh lafzi esa xabar bo'lishi ham mumkin. Chunki hasbuka bu ham muzof muzof ilayhi bo'lib ma'rifa bo'lyapti-ku. Va yakunul ma'na ma hasbuka illallohu. Ma'no shunda senga Allohdan boshqasi yetarli emas degan ma'no bo'ladi. Va hazi arjahu shu rojihroqdir. Nimaga? Chunki oyatni zohirni olishlik bo'lyapti. Qauluhu va man ittaba'aka minal mu'minin. Va mu'minlarning ichidan senga ergashgan kishilarga Man ismi mavsulin mabniyatun ala sukun. Va man ittaba'aka deganimizdagi man ism mavsuldir va sukunga mabnidir. Lekin ittaba'ada ism mana vasl hamzasi kelganligi uchun vasl hamzasi darjda ya'ni kalimani o'rtasida bo'lsa hazf bo'ladi. Va man ittaba'aka bo'lmaydi. Shuning uchun nun ya'ni sukunga mabni bo'lgan man kasra bilan harakatlantirilyapti. Iltiqo sokinayni bo'lmasligi uchun. Ikkita sokin uchrashib qolganlik lozim bo'lmasligi uchun. Bo'lmasa aslida nun sukunga mabni edi, man bo'lish kerak edi. Man ittaba'aka. Va fi'at fiha ra'yani li ahli al-ilm. Endi va mandagi vav qaytga atf bo'lyapti. Shuni atf bo'lishligida ahli ilmning ikkita so'zi bor. Qila hasbukallohu. Birinchisi Alloh senga yetarlidir degan so'z. Va hasbuka man ittaba'aka minal mu'minin. Bunda qanday bo'ladi? Senga Alloh yetarlidir va mu'minlar ichidan senga ergashganlar senga yetarlidir degan ma'noda. Alloh senga yetarli va mu'minlar yetarlidir degan ma'noda. Fa man ma'tufatun ala lafzil jalalati. Bu yerda man Alloh lafziga atf qilingan bo'ladi. Lannahu aqrabu chunki shu yaqinroqdir. Va law kana al-atfu ala al-kafi fi hasbuka. Agar atf bu yerda hasbukadagi kafga bo'ladigan bo'lsa, la vajaba i'adatul jarri. Jar qiluvchini takror keltirishlik vojib bo'ladi. Ya'ni senga va mu'minlarning ichidan senga ergashgan kishilarga Alloh yetarlidir demoqchi bo'lsangiz, unda man kafga ma'tuf bo'lyaptimi? Kaf esa majrurdir. Shuning uchun manga jar qiluvchini ham takror keltirish vojib bo'ladi. Va hazza ka qawlihi ta'ala bu Anfal surasi 62-oyatda kelgandek Huvallazi ayyadaka bi nasrihi va bil mu'minin. U shunday zotki Alloh taolo seni o'zining nusrati bilan va mu'minlar bilan qo'llab-quvvatlagan zotdir. Qanday mana bu yerda ochiq kelyapti. Yuqorida siz ya'ni mu'minlarni yordamchi bo'lishligini qabul qilgis kelmayapti turgan bo'lsa, mana bu oyatda ochiqchasiga aytayapti Alloh taolo. Seni o'zining nusrati bilan va mu'minlar bilan qo'llab-quvvatlagan zotdir. Fa Allohu ayyada rasulahu bil mu'minin. Demakki Alloh taolo o'zining rasulini mu'minlar bilan qo'llab-quvvatladi.
feyekununa hasben lahu huna. Mana shu masalada mu'minlar Rasulullohga yetarli bo'lyapti. Kama kana Allahu hasben lahu. Alloh taolo Rasulullohga yetarli bo'lganidek. Va hada da'ifun. Bu esa bu fikr esa zaifdir deyapti. Val javobu anhu min wujuhin. Buni zaifligiga bizi javobimiz quyidagi vujuhlar, ko'rinishlar, suratlardan bo'ladi. Ya'ni bu oyat juda tortishilgan bir oyat. Ya'ni shirkka moyil bo'lganlar, mahluqdan yordam so'rasa joiz deganlar bilan tavhidga mahkam bo'lganlarning o'rtasida eng ko'p zikr qilingan oyatlardan bittasi. Shirkka moyil bo'lganlar, mahluqdan yordam so'rasa bo'ladi deganlar shu oyatlarni dalil qilib, mana Alloh taolo aytayapti, ey payg'ambar, Alloh senga yetarli va mu'minlar yetarli deyapti-ku. Hattoki payg'ambar mu'minlarning yordamiga muhtoj bo'lyapti-ku. Demakki, mu'minlar payg'ambarga muhtoj bo'lishliklari batariqay avlo sobit bo'ladi. Demakki, mu'minlarning payg'ambardan yordam so'rashligi, madad so'rashligi joiz ekan. Ya Rasululloh desa yaxshi bo'lar ekan. Mana oyatdan bizi dalilimiz deyishadi. Shuning uchun tavhidga mahkam bo'lgan olimlar bu oyatlar to'g'risida chuqur bahs qiladilar. Shayx ham shuning uchun aytayaptiki, bunday tafsir qilishlik zaifdir va quyidagi javoblardan bunga javob beramiz deyaptilar.